Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, Sunozuskina Ashadiy va qadrli muxlislari. Bugun 2024-yil 21 sentyabr haftaning 2 chorshanba kuni Yangiyo'l tumani Yangiyo'l ot bozoriga keldik mana. Odam yaqinda video zo'r qilamiz. Egrani uzoqlar qilamiz, o'zgina kontrol qilib qoldiz deb boshladik. Xormay aka, assalomu alaykum. Otani olib keldingiz oxirsa. Biya ayg'ir aka. O'n yetti milliondan. Bular ayg'irmi aka? Ayg'irlar. Qayer o'tar? Chinoz? Yebichiga tanijoniga javob berasiz. Ayg'irlar xudo xolasi. 17 milliondan bozor narxi qildimi aka bular? 14 dan. 14 dan bermaysiz-a? Qolgan akalarimizni kelaversa xudo xolasi otlanib zo'rman. Yangi yurt bozorida. Просто. А, Sarsemeloqa bozorlarini bersang kuninglar qasoq bo'ladi. Hurmatli obunachilar, yirik biya keldi. Biya bo'g'ozmi, qisirmi bo'g'oz? Bo'g'oz, nechalik bo'g'oz? Qachgan oyda. Yebisi zo'r. Qancha so'rasiz bunga? 4000. 4000 dollar, ha? 4000 dollar to'xtab qo'yaman. 4000 dollar. Yebiz zo'r. Qancha narx qildim to'g'ri? Qancha narx qildimmi? Qancha qildi? 35 qilyapti. 35 million. Qaysi detallar bor, zo'rlar. Bo'ldi. Demak, otni ko'rinishi, bo'yi 1.60-1.70 bor. Yirik biya sotilyapti to'g'ri, bo'g'oz biya. Mana. Ko'rib o'zingiz baho berasiz. Oka charchamanglar, bozorlarni bersa kuninglar qara sog' bo'ling. Otlar sirop ketdi. Yo aka, assalomu alaykum. Sotildimi bu? Shep. 12 million kishi baraka o'tyapti. Biya mo'ka bu? Ayg'irmi? Qacha? Sotdi 12 million kishi baraka o'tyapti. Barakasi bilan charchamanglar. 5 qashqa kelsa. Hormaylar, assalomu alaykum. Ana toy sotdi, qora toyga. Ne yoshga to'lgan aka bu? Yoshdan 30. Qayer oti? Saxirni, Emishka zavod. Emishka zavod saxir. Yebichi? Javob. Javob. Qora toyga ko'zi, qop qora ekan o'zi, gap yo'lik olgan. Toy olaman deganlarga yangi yo'l ot bozorida zo'rlari keldi, xudo xolasa aka. Qancha so'rasiz aka bunga? 16. 16 bilan kami bor. 12 qilyapti. Bozor 12 bermaysiz-a? Mana eti ham, o'zi ham zo'r. Bo'yi bir 1.40 bora? 1.40 1.5 bora bo'yi. 1.5 bora? Ozga yetmaydi. Ozga yetmaydi, ha? 1.45 deylik ana. Sizniki emas, meniki emas. Qiziqqanlarga to'y olaman, nomer qoldiramizmi aka? Sotiladi, xudo xolasa. Sotib yuborasiz. Bunda bozorni bersin-da. Ot olaman deganlar kelaversa, otlar serob, mana to'ylarni ko'rishlar mumkin. To'ylar juda ko'p tushgan. Bozorni bersa, aka charchamay turibsiz, sog' bo'ling. Xo'p. Assalomu alaykum, hurmatli. Bular hammasi biyami aka? Baytal. Baytal, ikkita biya, to'g'rimi? Qayer otlari? Shahar mesli yo'q. Shahar mafkir, yebitsi. Zo'r. Ko'tki. O'zingizlar boqasizlar. Boqamiz. Bular ikkita baytal bor, ikkita biya. Biya qana qisilmi, qana qami? Bo'g'ozmi? Bularga baytalga qancha so'rasiz aka? Baytalga 16 dan so'rayman. 16 32 so'rasiz. Kami bor. Biyalagachi? Biyalaga bunga 14 so'rayman, unga 18 so'rayman. Kami bor, xudo xolasa. Kami bor. O'zingiz narx qildingmi aka? Bozor narx qildi. Qancha qildi? Qaysi birini? Mana baytallarni qancha qildi? 11.5 dan 12 mana shunaqa qilib so'rab turdim. 11.5 12 so'rab turdim. Bermadingiz? Yo'q, yo'q, berdim. To'g'ri kelmadi. O'zingizlar qo'shish kerak. Ha. Bular necha bo'lgan? Ana qizil biyani 14.5 so'radi. 14.5 so'radi. Bunisi nechi ko'p? Ko'pga 12 so'radi. Tanijonni yuragim mindiradimi bular? Osa olmasmi? Ya, bular endi yemda yotgandi. Ha, unda hali mindir bu. Yo, yo. Demak, ot olaman deganlarga telefon raqam qo'yamizmi aka? Qo'yaman. Ayting nomeringizni. 94-lik yozaman. 680? 680 5616. 5616 aloqasimiz? Mirsoliq. Mirsoliq aloqa chiqasizda, ikkita biya, ikkita baytla sotiladi, xudo xolasa. Ko'rib tanlab olasizlar. Bunisini ham sotiladi. O'sha bir joyda sotiladi. Sotiladi. Suyuq ham bo'laveradi. Mirsoliq bozorlarini bersak, charchamanglar, kuringlar xoyinli bo'lsin, sog' bo'ling aka mana. Yangi ot bozori otlantiniqi xudo sotilyapti. Charchamang aka. Hormaylar, assalomu alaykum. Mana yirik ayg'ir. Aka, necha yosh bo'jani bor? Necha yosh? 7 yoshli ayg'ir. Qayer ot aka? Bu sulab ketdi. Yeb ichishi tanajoni zo'r. Gap yo'q aka. Yirik ayg'ir zo'r.
Xolasa bitta bog'i beramiz akalar. Aka bunga qancha so'rasiz? 60 million kami bor. Bozor narxi qildimi aka? Nima deysiz? Bozor narxi qildimi? Bozor narxi qildimi? 1900 dollar. Gap yo'q, otimizni yana ko'rib qo'yaver. Aka qiziqqanlarga telefon raqam qo'yamizmi shep? Ayting nomeringizni. 97 449 64 84 ismingiz? Bahromga aloqasizda mana shu ayg'ir otib sotdim, xudo xolasa. O'zingizlar video baho bering, yirik katta ayg'ir. Aka charchamanglar, bozorlarni bersak, aka kuningiz xayrli, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, hurmat aka, yaxshimisiz? Toy sotilyapti aka, erkakmi bu? Erkak. Ayg'ir. Ayg'ir. Qayer oti? Sirdaryo. Sirdaryo, Mirdobod. Guliston shahar yonida. Yebich qanaqa? Yebich yaxshi. Yebich yaxshi. Bo'yi 1.40 1.45 bo'la? Ha. Osha bo'lmasmi? Yo'q, yo'q. O'p meni ko'tarish bo'la. Ha. Qaysi ro'sa aka bunga? 11300 qilyap. Bozor. O'zingiz qancha so'radingiz? Men 14 so'radim. 14 so'radingiz, 11300 bermadingiz. Toyimizni umumiy ko'rinishlari, yebishlari zo'r ishotdi. Qiziqqanlarga toy olamadigan nomer qoldiramiz to'g'a. Ayting nomeringizni. 99 li. 613 1680. Aloqasimiz? Shodiyor. Shodiyor aka. Bozoringiz bo'lsa, charchamang, kuningiz ham sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Hormaylar, assalomu alaykum. Mana biya sotiladi. Qisirmi biya, bog'ozmi aka? Qisir. Yerda turgan. Yerda turgan. Gap bu yebishlari zo'r. Qayer oti? Ashi yangi o'ldik. Yangi o'l oti. Bularni to'g'ri qo'laylik mana. 19 mingdan kami bor. 17 qilib yotdik mana. Tarozi qo'ymadinglarmi? Tarozi qo'ydinglar taroziga. 410 kilo. 410 kilolik biya sotilyapti. Uni 19 so'rashdi, 17 ga bermadinglar? 17 mingdan. Gap yo'q. 7 mingdan so'm olmaydi. Otolaman deganlar kelaver savdo qolsa, akada yaxshi otlar bo'ladi. Nomer qoldiramiz. 97 li. 539 33 aloqa chiqasizlar. Mana shu biya sotlar xudo qolsa, undan tashqari biyalar bor. Charchabanglar, bozorlarni bersangiz akam bular. Sog' bo'linglar. Mana shu biya bu. Sot 16 ming olishdi. Necha kilo chiqdi jiyan? Necha kilo chiqdi bu? 246 kilo bu ayg'ir ekan-a? Qayerga ketasiz oxiri? Yangi yilga. O'zi ham. Mana bu. Metallari bo'lmaydi. Mana yo endi boraman aka, mana ot sotiladi, fotoladi 16 mingga. Past tarafa. Mana barakasiga zo'r. Toyimiz sotildi, xudo xohlasa 80 mingdan taroziga qo'yib berasizlar. Bu toy ketdi, 80 mingdan taroziga qo'yib berasiz. Barakasiga. Qolbeylar, assalomu alaykum. Biya yo'qasizmi bular? Bari baytallar. Baytallar. Qayerda o'tadi? Bilmadim, Tohirniki. Ha, egasi bu odam emas ekan.